juda ko'p murojaatlar tushyapti tonirovka bo'yicha i hozirgi radarlarni narxi balonligi bo'yicha. Olim aka deyapti, bitta emas, minglab haydovchilar menga murojaat qilyapti. Prezidentimiz nima deyaptilar? Xalqni rozi qilishimiz kerak. Har bitta chiqayotgan qaror xalqqa xizmat qilish kerak. Elga, yurtga xalq rozi bo'lsa, butun insonlar rozi bo'ladi. Bu lana hozir arizasi nimadan bo'lib chiqyaptiki, olim aka, men 800 ming, 1.5 million bir oy oylik tutib yashayman bu. Oyligim 1.5 million deyapti. A radarga tushsam bo'lyapti mana mana shu shaharda ishga borib kelganimcha 1 milliondan bir kunda 2 marta tushunmay 2 millionga tushunman deyapti. Demak, men keyingi oyga mana bolalarim, oilam, men o'zim pulsiz qoldim deyapti. Ushu uchun bu qarorlar chiqayotganda tuman kengashlari pastda yurgan deputatlar bilan kelishgan qoldi. Ovozga qo'yish bilan shu narsani hal qilishimiz kerak. Prezidentimiz nima deyaptilar? Xalqimiz keyin emas, bugun yaxshi yashash kerak deyapti. Mayli, men Yevropa, chet el, Rossiyalarni masrushtirganimda haqiqatan Amerikada 15 ming dollardan 25 ming dollargacha oylik oladi. Даже ularniki ham 100 dollar, eng qimmati 100 dollar yo 200 dollar to'lanar ekan. 25 ming dollar olayotgan. A bizaniki 800 ming, 1.5 million oylik olayotdi. Ikkita 1 millionli radarga tushib 2 millionni men oydan oyga qarz bormi? To'lamasam mitga chiqib ketyapti, yo'lda to'xtatilyapti, shtraflashatga qo'yilyapti. Shu uchun mutasaddil yuqoridagi tashkilotlarga men iltimos qilardimki, har bitta qaror chiqayotganda bizga xalq deputatlari ovoz berishimiz kerak. Shu xalqimizga to'g'ri keladimi? Hozirgi oyligiga, hozirgi topayotgan ish haqqiga shu to'g'ri keladimi? Deb bizga ovoz berishimiz kerak. Bizga ovoz berib ruxsat bergandan keyin o'sha qonunchilik palatasiga, Oliy Majlis, Senatda bu tasdiqlanishi kerak. Men kecha mana Tanzila opam juda to'g'ri gaplar aytdilar, Tanzila Narbayeva viloyatda bo'lganlarida xalq bizadan norozi deyaptilar. Kelyaptilar, u yoqqa yuribdi, bu yoqqa yuribdi. Noroziligidan har kuni internetda, ijtimoiy tarmoqda prezidentimizga, Senatga, Oliy Majlisga, bosh vazirga murojaat qilishyapti. A shu yerda bizga deputatlarga vakolat berilgan. Shu qarorni bekor qilib 50 ming yo 60 ming uzoq borsa 100 ming radar shtrafini qilishimiz kerak. Lekin bu ham og'ir. Ikkinchi masala tonirovka masalasi bo'yicha 12 milliondan 16 millionga bir yilga to'lanyapti. Baraka topkirlar. Bitta ham o'sha tabaqaga ajratilish i xalqqa bu nima deydi? Shaniga va qadriga tegish deyiladi. Boy odam mana kuni suvotdi, znach za millionni ularga mumkin 16 million to'lash. Bu tabaqaga ajratishga kiriladi. Oddiy 800 ming, 1 million oylikka yashayotgan odamlar tonirovkaga bu 16 million bu 12 oy, 16 oy ishlaganda ham bu anaqani to'lab bera olmaydi. Shuning uchun mana kuni suvdan oldin bunga ham qonunchilik palatada o'zgartirish kiritib, deputatlarning roziligi bilan o'sha xalqqa ichida yurgan, pastda yurgan tuman deputatlari ovoz bergandan keyin bu tasdiqlanishi kerak bu Vazirlar Mahkamasida, Oliy Majlisda, Senatda. Mayli, yo'q emas, 100 dollardan bo'lsin tonirovka. Tonirovka 100 dollardan qilindi, 1 million 500 bo'yapti. U bo'ldi, u har yili qilish kerak emas, bir marta to'lov qilinishi kerak. Ana o'shanda tabaqalanish, bir anu odamlarni ajratish, 2-chi, 4-chi yo 3-chi sortga ajratishdan inson haqqini himoya qilgan bo'lardik. Bitta ombudsman, gender tenglik hammasi bizga xalqdan juda ko'pda murojaatlar tushyapti. Shuning uchun biz deputatlar faol bo'lishimiz kerak. O'zlidi partiyasidan Qibray tuman kengashi xalq deputati mana shu narsani men qaytadan ko'rib qonunchilik palatada deputatlar bizga ovoz berganimizdan keyin kelishuv tasdiqlanishi kerak. Shu qarorlarni bekor qilishimiz kerak. Tonirovka bo'yicha hammaga bir xilda aniq qilish kerak. Boymi, kambag'almi 100 dollar to'laydi, butun umr o'sha tonirovkada yuraveradi. Endi o'ylab qarang, qonun tarafidan kambag'alga tonirovka qilish mumkin emas. Boy odamga 16 millionga qilib yurish mumkin. Nima biz issiqda kuyib pishib o'lib ketishimiz kerakmi? Ana shuning uchun xalqdan juda ko'p murojaat tushyapti. Prezidentimiz nima deyaptilar? Kerak bo'lsa konstitutsiyani bekor qilib beraman, konstitutsiyaga o'zgartirish kiritaman, mandan xalqim rozi bo'lsin deyaptilar. Shu uchun mana shuni men o'zim tashabbusimdan chiqqanman, O'zlidi partiyasidan mana shuni qayta qarab chiqib qonunchilik palatadan
tonirovka va hozirgi tushayotgan radar narxini pastga tushirishimiz kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Ertaga yana chiqish qilaman. Qibray tuman xalq deputati Olim Sulaymon. Kim to'g'ri bo'lsa, like bosinglar. O'zga yurtda mehnat qilib yurgan musulmonlar namoz o'qimoqda. Людей, которые делают на улице молитву. Это так прикольно. Так, каждый народ по-разному живет. O'zbekistondan Moskvaga aviachipta narxi qancha bo'lishi ochiqlandi. Avvalroq O'zbekistondan Moskvaga muntazam aviaqatnovlar tiklangani haqida xabar berilgan edi. O'zbekiston Airways aviakompaniyasi ushbu reys chiptalarining narxi qancha bo'lishini ochiqladi. Ma'lum qilinishicha, Toshkentdan Moskvaga yo'naltirilgan reys chiptalarining narxi 4 million 200 ming so'mdan boshlanadi. Eslatib o'tamiz, joriy yilning aprel oyidan boshlab har shanba kuni Toshkent-Moskva-Toshkent yo'nalishi bo'yicha muntazam aviaqatnovlar qayta joriy etiladi. Mazkur yo'nalish bo'yicha uchishni boshlash uchun Rossiyaga kelishdan avval 3 kalendar kunidan oshmagan holda test o'tkazish talab qilinadi. Malibu, Equinox va Tracker narxlari keskin oshirilishi bo'yicha rasmiy bayonot berildi. UzAuto Motors kompaniyasi Chevrolet Malibu 2 modellari, shuningdek yangilangan Equinox va Tracker narxlarini keskin oshirdi. Ushbu avtomobillarning narxi nega oshgani yuzasidan kompaniya izoh berdi. Qayd etilishicha, lyukli Malibu 2, ya'ni turbo narxi 324 milliondan 369 million so'mgacha, yangilangan Equinox 349 milliondan 414 million so'mgacha, Tracker 240 million so'mgacha oshdi. UzAuto Motors'ning izoh berishicha, ikkinchi avlod Chevrolet Malibu avtomobillari O'zbekiston bozorida 2017 yil aprel oyidan paydo bo'ldi. Har bir yangi Chevrolet Malibu rusumining narxi avtomobil modifikatsiyasidan kelib chiqib tasdiqlangan va shu vaqtga qadar biror marta narxi oshmagan. 2 litr hajmdagi turbomotorli Chevrolet Malibu avtomobilining so'nggi premium versiyasi 2019 yil oktyabr oyida sotuvga chiqarildi. Ushbu avtomobilning narxi 2021 yil mart oyigacha o'zgarmadi. Dollar kursining Koreya Respublikasi voni kursining dollarga nisbatan mustahkamlanishi, pandemiya va boshqa omillar natijasida logistika narxining dunyo miqyosida o'sishi ushbu avtomobil rusumi narxining yangilanishiga asosiy sabablardan biri bo'ldi. Bundan tashqari, Chevrolet Tracker avtomobiliga yangi imkoniyatlar qo'shildi. Yangilangan Tracker avtomobili avvalgi rusumlardan ichki iqlim nazorati, elektron boshqariluvchi haydovchi o'rindiqlari va sun'iy charmdan ishlangan o'rindiqlar hamda boshqa qulayliklardan iborat ushbu majmuada taqdim etilgan, deyiladi kompaniya xabarida. Shuningdek, Chevrolet Equinox avtomobilida komplektatsiyada yangilanish munosabati bilan bir qator qulaylik paydo bo'lgan. Xatirchida aholi ehtiyoji uchun ajratilgan suyultirilgan gaz mansabdorlar tomonidan talon-taroj qilingani aniqlandi. Navoiy viloyati Xatirchi tumanida 7.2 tonna suyultirilgan gazni talon-taroj qilayotgan shaxslar ushlandi. Qayd etilishicha, departament Davlat xavfsizlik xizmati hamda ichki ishlar bo'limining Navoiy viloyat boshqarmalari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Xatirchi uchqara gaz to'ldirish shoxobchasi mansabdor shaxslari fuqaroga aholi iste'moli uchun ajratilgan 7.2 tonna suyultirilgan gazni har bir kilogrammini 2,5 ming so'mdan hisoblab 300 AQSh dollari va 14.9 million so'mga sotayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Bundan tashqari, shoxobcha mansabdor shaxslar umumiy qiymati 16.2 million so'mlik 5 tonna suyultirilgan gazni hisobotlarga qo'shib yozish orqali ortiqcha chiqim qilib o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 167-chi moddasi va 209-chi moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Erdo'g'on bilan uchrashuvda Yevrokomissiya raisiga o'rindiq berilmadi. Yevropa komissiyasi rahbari Ursula von der Leyenga prezident Rajab Toyyib Erdo'g'on va Yevropa kengashi prezidenti Charles Michel bilan uchrashuvda stul yetishmadi. Internetda aylanayotgan videoda siyosatchilar zalga kirayotgani, so'ng Erdo'g'on va Michel bayroqlar fonida zarhal stullarga o'tirgani, von der Leyen esa tik turgani aks etgan. Natijada von der Leyen diplomatik protokolda pastroq o'zidan maqomga ega bo'lgan Turkiya tashqi ishlar vaziri Mevlut Chavusho'g'lining qarshisidagi divanga o'tirgan. Yashillar fraksiyasidagi Yevropa parlamentining a'zosi Sergey Lagodinskiy ushbu voqea videosini Twitter'ga joyladi. Yevropa ittifoqi va Turkiya o'rtasidagi munosabatlar bunday bo'lmasligi kerak, deb yozadi u. Yana bir parlament a'zosi Sophie Intveld bu holat tasodif emas, balki atayin qilingan deb taxmin qiladi.